O'zi ko'rdilaringmi uni videoni? deb ochib. Buni ko'rib otmasdan o'tkazib yubordim-da, men ko'rdim aka, otmadim. Qizig'i qo'llarini duoga ochib olib, duo qilishyapti. Qator bo'lib turishyapti, dumalab bo'lib. Kipalak yeyishib olgan. Uzoqdan qaragan odam bir to'p musulmonlar masjid qurilishiga duo qilayotganda deb o'ylaydi-da. Yer ajratilibdi mahalladan. Endi ashikka sinagoga qurilar ekan. Qishloqimizda yangi hammom ishga tushdi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Masjid ochishdan ko'ra osonroq bo'lsa kerak, sinagogalar ochish. Kam ertalab telefonni qarasam, smayliklar tashab qo'ygan ekan, xafa bo'layotgan, tepani o'qisam, haligi masjid haligacha ruxsatnomasi yo'qda. Hali choy ichadigan xonami deb yozib qo'ygan tepasiga. Lekin odamlar hali to'lib kirib namoz o'qiy olmaydi. Shunaqa mahallada otaxonlar, yaramay qolgan bobolar, nevaralar yetalashib ko'chibdi. Nima qilishadi? O'sha 5 yildan beri xullas ochilmayapti masjid bo'lib ashedi. O'shani aytib, biz 5 yildan beri bitta masjid ocha olmaymiz. Ruxsat berishmaydi. Manolar qilayotgan ishini qarang deb haligi hukumatning qanchalik bularga yordam berayotganligini gapirib nima qildi-da videoni tashab. Endi butun O'zbekiston bo'ylab 2000 dan ziyod masjid bo'lgandan keyin bugungi kunda hukumatni davlat boshini tanlagan yo'liga qarab turib qo'rqmay aytaverasiz-da, yana 2000 dan ziyod sinagoga qurilishi mumkin bu ketishda. O'shuning uchun qattiq xafa bo'lmanglar deb ukamni yupatib qo'ydim keyin. Shunga Alidan so'rayapti odamlar, unaqa emasmi yo deb. Menimcha hali Samarqand sayqali ro'yi zaminas deganda katta hali bir qop-qora aynaklari bir allambalo qilib qurilgan haligi old qirrali yulduzlari charaqlab turgan bitta sinagogani ko'rsatsa kerak. Baland binoda yarq qarab turgan. Buxoro quvvati yahudi dinas deb turib yerda ham rosa ham katta bitta sinagogani ko'rsatib, Buxoroning maydonlarida bakimbarli, shlyapali, kipachalarni kiyib olib yurgan bolachalarni o'ynab, qiyqirab yurganini ko'rsatib, Toshkent City desa Toshkent to'la yahudlar. Bo'laveradi, nima? O'ziniki qilibdi. Siz bilan mana qilamiz aka. Men ham shuni aytyapman. Haligi uncha-muncha taom pishirishni biladigan aka-ukalar yahudlarda haligi ovqatlarini yaxshi mashhur ovqatlarini pishirishni o'rganib tursalaring, ertaga sayillar bo'lganda ama 5 so'm pul turadi ama aytib qo'yay. O'rganib turaveringlar. Yahudlar undaqa paytlarda pullar yemaydi. Shuni aytyapman-da akam. Hali 7 tonnalik oshni qilishni o'rganib oldi endi nima qilmasa ham shunaqa hali yahudlarda qanaqa ovqatlari bor. Shunaqa ovqatlarini chiroyli qilib ortishni o'rganib olsalaring, 5 so'm pul tushib, avtoritetning power bo'lib qolasizlar. Ovqat bilan maqtanadiganlar bor-ku, rosa yaxshi ko'rishadi, ovqatlarni ko'rsatib, hali pishirayotganligini ko'rsatib, yeyotganligini ko'rsatib, rosa maqtanishadi-yu. Yahudlarning retseptlarini yaxshilarini o'rganib turinglar. Ketmonlaring uchadi ertaga. O'zi ma'murga musulmon odam yo dinini ushlab turib aziz bo'lar ekan, yo dinini ushlanmasdan turib yahuddan ham, nasroniydan ham kaltaydigan bir xor bo'lar ekanda aka. Men shunaqa deb qo'ydim-da, musulmon odam yo dinini ushlasa aziz bo'ladi, dinini ushlamasa qo'yib pog'onaga tushib ketar ekanda aka. Shu kelasidan bittasi ekan. Hozir shu narsa kelyapti-da miyamgacha hozir. Haqiqatda yahudiymi, nasroniymi, boshqami, buddistmi, любой-gini xohlaganini qilar ekan, hech kimga gap o'tmaydigan, tushib o'tmaydigan bo'lib turmoqchi qolar ekanda. Yoki bo'lmasa ikkinchi variant dinini ushlash kerak, aziz bo'lardi. Shu. Azizlik deganda qaysi azizlikni aytyapsiz? Tushuntirib beringchi. Azizlik deganda ko'pchilik boshqacha tushunadi-da. Azizlik deganda hali hashamatli chiroyli uylarda, yoningizdagi oshnalaringiz barisi
tahoya mashina minib kelgandami? Shunaqa azizlikda aytyapsizmi? Azizlik deb bizda ko'pchilik shunaqa avtoritetni yoningizda hali tahoya mashinalar yurganini ko'rib turib, aziz ekan mana odam, rosa muhtaram ekan. Va rassam aziz ekan, ehsonlarini qaray. Minlagan odamlarni to'plab tonnali oshlar tarqatyapti. Mahalladagi bitta haligi bolasi rakop bo'lganda o'zi davolavordi. Yomon aziz odam ekan ha, bitta. Shunaqa azizlik deyapsizmi? Yo, uni u odamni aziz deyilmaydi-da, u odam aziz emas-da. Ana yahudiy kirib bemalol xohlagan ishini qilsa-yu, rosa ko'p pul bo'lib, tahoya minib, boshqalarni balasini davolatib turib, ana yahudiyga haddini bildirib qo'ya olmasa, u aziz emas-da, u prosta boy. Aziz deganda haqiqatdan ham Alloh taolo aziz qilib, musulmon qilib yaratgan odamni har taraflama mukammal, kerak bo'lsa boy bo'lmasa ham ko'zi to'q, o'sha boyligidan ham ko'ra ko'proq ko'zi to'q, qo'lida ehsoni bor, gapirgan gapida musulmonlarga hokisor, kofirlarga nisbatan dahshatli nima bilan, nafrat bilan ish tutadigan odam, mana shu odam Allohning nazdida aziz odam hisoblanadi-da. Xot u boy bo'lsa, xot kambag'al bo'lsa, u keyingi masala aka. U rosa puli ko'p bo'lib turib, chumosi chiqib, haligi hech kimga gapi o'tmasdan xotiringga chirdirib rasm oldirasan desa, 1 milliard puli 1 tiyinlik kopeyka o'rni yo'q-da uni. Ha, bo'pti deydi-da, majbur-da, o'zi hali o'rantirib rasmga olib boshqa pasport qilib berishning iloji yo'q. Qalbaki pasport qilib ishlatishdi. Aka, bu aziz emas-da. Bu aka, bu boy prosta. Boy. U boy musulmon ham bo'lishi mumkin, kofir ham bo'lishi mumkin. Uni aziz demaymiz-da biz aka. Ali haligi 11 marta hajga borib kelgan, 15 marta umra qilib kelgan akalarimiz, opalarimiz, kazo haligi savdoda o'z sizga gap bilan aytganda boy bo'lib turgan, Xudo bersa boy bo'ladi-da. Shu boy bo'lganligi mana mashincha marta Makka mukarrama, Madina munavvaraga borib ibodatlarni qilib kelayotganligi, aziz mukarram, muhtaram bo'lganligi emasmi? Yo'q aka, u aziz emas. Daliliga oyat aytaman aka. Alloh taolo agar bu dunyo mana shu nimalari pashani qanotichalik agar nimasi bo'lganda, Allohning nazdida bir nima deydi, anaqasi bo'lganda, kofirga bir qultum suv ham ichkizdirmay qo'yardim deydi Alloh taolo. U nima degani desa, Alloh taoloning nazdida hech qanaqa bu qiymatga ega emas bu dunyo. Uni musulmonga ham berishi mumkin, din dushmani haqiqiy bir kofir bo'lgan odamga ham berishi mumkin Alloh taolo. Ularni biz aziz demaymiz aka. Boymi desa ha, boy deymiz, lekin aziz demaymiz aka. U musulmon bo'ladimi, kofir bo'ladimi, boy bo'lishi mumkin. Lekin mana u nimaga, muhitga, mana siyosatga ko'nib, bir o'zidan tepada turgan birortasiga "Ey, nima qilyapsan? Xudodan qo'rq" deyilmagandan keyin bir rahbarlarga ochiqdan ochiq nima qilib gapirmagandan keyin u odamni biz aziz demaymiz aka. U xor u. Ha, Alloh rozi bo'lsin akamjonim. Xullas, azizlikni ko'y-kak tushuntirdingiz. Endi xorlikni tushuntirib beringchi. Nahotki mana qarang. Masalan, men bitta boy, shunaqa bir chiroyli hoji aka bo'lsam, zo'r power bo'lsam, masalan, mana yahudlarni yangi taomlarni o'rganib olib, alohida halol emas, kashir deb haligi oshxonalarni ochsam, yoki bo'lsam kashir kalbasni chexlar qilib, kashir qilib kalbasalarni chiqarsam, rosa zo'r savdo qilaman-da, u haligi odamlarning ichida ham rosa hurmatda bo'laman. Hammasi meni yaxshi ko'radi. Mana xorlik emas-da bu. Bu chiroyli yashayman, hamma meni yaxshi ko'radi. Hamma meni ko'rganda "O" deydi. Xorlikmi? Ham dog'lar ham yog'li sog'am. Hoples. Alloh taolo agar o'zini Qur'onida, oyatlarida juda ham ko'p bizni ogohlantirgan, qaytargan, buyurgan ishlar borda aka. Agar o'shani biz o'shandan g'aflatda bo'lib, uni o'qimay qolgan bo'lsak yoki bo'lmasam o'rganmagan bo'lsak, u biz uchun ertaga uzr bo'lmasligi mumkin-da. Agar o'sha narsalarni o'qib, bilib turib teskari chiqib turgan bo'lsak, biz hoji aka bo'lamizmi aka, boshqa bo'lamizmi biz, milliarder bo'lamizmi?
agar o'sha narsani bilib turib, noto'g'riligini bilib turib yashasak, bu azizlik emasda aka, yoki bo'lmasam g'aflatda qolib bir johil bo'lib, musulmonmisan, musulmonman deb milliarder bo'lib yashasak, ana Alloh taoloning aytganlarini o'qimasdan umuman g'aflatda umrimizni o'tkazib yuborsak, bu biz uchun xorlik bo'ladi aka. Ikkinchi sifati haliga aytganimdek, bilib turib qilmasdan yo qo'rqib shu narsalarga qaytaruvlardan qaytmasdan yursak ham, bir haligi Mercedes minib turib, motorida o'zi u Zaporoj bo'lgani, uni bir Mercedes qilib yasatib berib, Zaporojning motorida Mercedes bo'lib yurib turib, hamma Mercedesda yuribdi desa, o'zi biladi Zaporoj motorligini. Xuddi mana shunaqa qilib yashagan odamdaqa yashab umrini o'tkazdirib yuborishlik bu azizlik emasda aka. Chunki noto'g'ri qilib turgan ishini o'zi bilyapti-da. Uni o'qigan, ko'rgan, Alloh taolo qaytargan narsalarni bilib turib qilib yurgan odam aziz deyilmaydi aka. Bilmagani ham g'aflatda qolgani ham aziz deyilmaydi. Ertadan keyin qiyomatda javob beradi ikkalasi ham aka. Mana shunaqa deb o'ylayman. Yomon radikallarda eslarchi, qiyin sizlar bilan gaplashishda. Hop, qarang. Shunaqa ham deylik. Siz aytganda qarang. Men siz aytgandek Allohni tanishim shartmi? Ya'ni men Allohni taniyman deb, men siz gaplaringizni eshitdim, rosa Qur'onga amal qilib yashashim kerak ekan, rosa hadislarga amal qilib yashashim kerak ekan. Undan boshqasini olishim kerak emas ekanda. Lekin mana Fikrullo domla, Abror domla, muftiy janoblari, xalifa rahmatulloh va boshqa domla akalarim aytayaptiki, "Yo aka, siz dinda hamini qilmang unaqa. Biz bormiz u" deyapti. Sizga yo'l ko'rsatib turgan. Masjiddagi imom, peshvolar, xatiblar bormiz, yo'q emasmiz, qirilib ketganimiz yo'q. Biz sizlarga yo'l ko'rsatyapmiz. Siz mana prezidentimiz aytganini qilib, mana qonunlarga amal qilib, itoat qilib, vaqtida soliqlarni to'lab, svet pulini, gazni pulini, yerni pulini, hamma jarimalarni to'lab qo'yib, shirin bo'lib, ishingizni qilib yursangiz, yaxshi bo'ladi. Nikoh masalasini bizga qo'yib bering, taloq masalasini bizga qo'yib bering, janoza masalasini bizga qo'yib bering, biz aytgandek qiling. Mana kecha muftiyimiz aytdi deyapti, janozaga pul so'ragan domlani pulini bermaylar deyapti. Bid'at bo'ladi domlaga pul bersa deb o'rgatyapti-yu. Biz o'rnimizga dinimizni xalqqa beryapti. Biz amal qilishimiz kerak bo'lgan yo'llarda xalqqa ko'rsatib beryapti. Yetmaydimi shu? Meni o'rnimga muftiy dinni chiroyli qilib hal qilib menga tushuntirib bersa, men muftiyda aytganini qilib ketaversam bo'lmaydimi? Yo Shukrullo domlani aytayapti-yu. Subhanallohning o'ziga qorin to'ymaydi deyapti. 500 marta subhanalloh deb ko'chaga chiqqan, bitta qassob senga 100 gram go'sht beramikin deyapti. Shu domlagalarim xalqqa beryapti-yu dinini. Yetmaydimi? Nima men siz aytgandaqa men ham kitobni ochib olib, o'qib, yoplab, shunga amal qilib yashashim kerakmi? Abror domlani kitob ochib o'qib berayotganligi menga Xudoning oldida himoya bo'lmaydimi? Men ertaga Xudoning oldiga borib turib, mana Abror domla aytgan, mana Shukrullo domla aytgan, meni aytganim qilib yashaver, Xudoning oldida javob beraveraman degan. O'shuning uchun sen uni masjidga imom qilib qo'yib qo'yding Xudo. Sen qo'yib qo'ymasang, ashitda turib, bizni oldimizda turib gapirmasdi-yu. Deyolmaymanmi Xudoga? Yo'q, deyolmaysiz aka. Nimaga? Aka, u insonlar ularga omonat qilingan narsasini bir chetini emas, yarmidan ko'proq bo'lgan qismini olib qolib turib, qolgan to'rtdan birini xalqqa beryapti-da. Ya'ni nima qilyapti desa, faqat odob, axloq, o'zlariga bir balo yetib qolmasligi uchun shunga o'xshagan narsalarni gapiryapti-da. Boshqa umumiy bo'lgan islom hayotda, insonning hayotda qanday bo'lish kerak bo'lsa, ya'ni bu dunyoda bo'layotgan, zamonimizda bo'layotgan gunoh, ma'siyat ishlardan qanday qilib poklanishimiz kerak, musulmon odam shariat bilan yashash kerakligi haqida gapirmasdan juda ham katta xiyonat qilyapti. Joiz bo'lsa aytaman, aka, bular haligi o'sha oyatda kelgan jahannamni oldida turib olib, jahannamga chaqirayotgan insonlarga tenglashtiraman men bu xoinlarni aka. Bular umuman noto'g'ri ish qilyapti. O'zini nafsini gapiga kirib turib, odamlarni gunoh ma'siyatdan qaytara olmayapti. Ya'ni ma'lum miqdorda qaytargani bilan juda ham katta narsani yashirib, berkitib, balki qo'rqib aytmayapti aka. O'shaning uchun aka,
hozirgi paytimizda musulmon odam juda ham xavfli bir taqdir ustida yurgandek yashayapti aka. Bu ketishda Allohu a'lam juda ham ko'pchilik hozir aka nimada zalolatda aka juda ham ko'pchilik, men shundan qo'rqaman, juda ham ko'pchilik benamoz, juda ham ko'pchilik zalolatda aka. Bu nimaga bular namoz o'qi deyapti, odamlar o'qimayapti desa, bular asosiysini aytmayapti. Shariat bilan yashashimiz kerak. Bolalarimizni yoshligidan tarbiyalashimiz kerak. Islomni tushuntirishimiz kerak deb aytmayapti. Boshidan bosh aytmayapti. Hukumatga qarshi chiqalmayapti bular aka. Agar shularni boshidan, yosh bolalarni boshidan o'rgatsa, ertadan keyin 19-20 yoshga kirganda namozini o'qimasa, bir narsasini yo'qotib qo'ygan odamga o'xshab qolishini bular juda yaxshi biladi. 25-30 ga kirganda endi o'g'lim endi katta yigit bo'lib qoldi, mana uylandim, ikkita bolali bo'ldik, endi namozingni o'qi desa bo'yni yor bermayapti u bolar aka. Chunki yoshligidan u hali dini o'ylab, senga o'ylab katta bo'lgan bola-da u. Aka mana shunaqa deyman. Shunaqa deb tushunaman. Allohu a'lam. Hozir qolganlardan ham so'raylik-chi, qolganlar ham shunaqa tushunamki, bitta siz shunaqa radikalmisiz. Chunki qarangda, gapirmayapti deyapsiz, savol bersa gapiryapti. Ha, islom bilan yashash kerak, lekin hozir buni imkoni yo'q deyapti. Hozir tepadan shunaqa hukumat shuni xohlayapti. Shuning uchun zulmga sabr qilib yashaymiz, sabr bilan yengimiz deyapti-da, demayaptimiz, deyapti ular ham. Asadulla aka, kelib oldingizmi akajon? O'ski kuruglarda gapirayotgan bo'lishi mumkin aka u. Endi xutbada jumada gapirmagan. Labay. Alini birodari aytganlari hammasi to'g'ri, lekin meni o'ylashim boshqaroq. Dinimizga amal qilishda hattoki biz to'g'ri yo'lga ketgan odamga ham aqlimizni ishlatib turib dinimizga amal qilishimiz kerak. Ertaga Allohning huzuriga borganda, ha mana amal qilding, nima qilib amal qilding desa, ha mana falonchi mas'ulni to'g'ri deydi, mana ham to'g'ri deb ishlab oldim, mana shu to'g'ri ekan demasligimiz kerak. Aqlimizni ishlatishimiz kerak oldi. O'sha yo'lni to'g'riligini aqlimiz o'ziga o'zi isbotlash kerak. Biz javobgarmizda, bizga aql berganda Alloh taolo. Bu to'g'ri noto'g'riligini o'zimiz aqlimizga solib ko'rishimiz kerak. Nayinki u saroy mullalariga, hattoki shu to'g'risini aytib turganini ham tekshirib olishimiz, tekshirib turib amal qilishimiz kerak. Bilib turib, Allohni tanib turib, topib turib amal qilishimiz kerak. Vallohu a'lam. Hozir aka sizga savolim bor. Asadulla akam bilib olish statusini. Yaqinlar chetda ko'rinib turibdi aka. Assalomu alaykum. Alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Ishkesiz akajon. Xushvaqt bo'linglar. Narsa qilib kirib oldik. Semirib ketibmiz bu choyxonani eshigidan. Portalda eshigidan o'tolmayapmiz. Aralashimiz kerak shekilli. Inshaalloh. Musofir aka. To'xtanglar, Musofir akamning gapiga anaqa bo'lib qoldi. Hozir aqlli ishlatyapti. Gap yo'q, aql ishlatib. Buni qarangda mana jamiyatimiz tepasida bir to'p yaxshi insonlar bor. Deputatlar, ministrlar, davlat boshi, ulardan tashqari bir qancha katta rahbarlarimiz bor. Ichki ishlar organlarida, milliy xavfsizlikda, soliq idorasida, tibbiyotda, hamma joyda katta o'qigan, dissertatsiyalar yo'qlagan, himoya qilgan, mana bunaqa ziyoli bo'lgan odamlarimiz bor, aqli raso bo'lgan insonlarimiz bor. Endi shular qonun qoidalar chiqarib qo'ydi. Jamiyatimiz chiroyli yo'sinda yashashligi uchun. Aqlli odam nima qiladi desa, aqlli odam aqlini ishlatib, haligi narsalarga bunday qarab turib, to'g'ri noto'g'riligini anglab yetib turib, ishini qilyapti. Nimasi yomon? Yana nimaga ishlatishim kerak aqlimni men? Aka, qo'shnilarim bilan muomalada zo'r bo'lsam, qo'shnilarim meni yaxshi ko'rsa, mahalla-ko'y meni hurmat qilsa, jamiyatda o'zimni o'rnim bo'lsa, biron bir idorada ishlasam yoki hunarim bor bo'lsa, hech qanaqa isyon qilmasam, to'palan qilmasam, sistemani buzmasam, dunyodagi eng yaxshi odam men bo'lyapman. Nima Xudo meni yaxshi odam bo'lib, itoatkor odam bo'lib yashaganligim uchun jazolaydimi endi? Aqlim bilan kelyapman bu narsaga men. Ha, kimga itoat qilyapsiz? Davlat boshiga, hukumatga. Alloh taolo nima deyapti? Nima deyapti? Itoat qilinglar deyapti o'zlaringdan bo'lgan hokimlarga. Alloh taolo aytayaptiki, Allohga, payg'ambariga
va o'zingizdan bo'lgan hokimlarga deyapti. Ha, men ham aytyapman, o'zlaringdan bo'lgan hokimlarga. Ha, bizni tilimizda gapirsa, bizni urf-odatlarimizda yashasa, musulmonman deyotgan bo'lsa, hali hoji aka bo'lsa, misol. Sizni nimangiz? Yo, sizni nimangiz qaysi? U Allohning yo'limi? Sizniki, meniki, uniki yo'q. Bitta yo'l bor. Allohning yo'li bor. Alloh taolo ana shunga bo'ysun deb qo'ydi. Siz radikal ekansiz, siz hamchi. Hamma radikal. Butun dunyo senga qarshi chiqsa ham, men yo'limda tur dedi. Bo'ldi, tushundim sizni, Musofir aka. Mamirovni qamash kerak bulardan. Mamirovni qamash kerak. Radikal. Yo'q, jamiyatda o'rni bor hammasini. Sirazu qamab qo'ysak bo'lmaydi, u bizni metod emas. Oldin tushuntiramiz. O'zi aytmoqchi aqllarini ishlatishlikka majbur qilamiz-da endi bularni-chi. Shunday emas. Mani qamashmas. Agar mana shundan boshqa to'g'ri g'oya bo'lsa, olib kelib miyamni tozalasin. Miyamga quysin o'shani. Aqlimga isbotlantirsin. Aqlim isbotlasa, men yuraman o'sha tomonga. Aqlim qoniqsa, ha, mana to'g'ri ekan desa, men o'sha tomonga yuraman. Mani qamashini keragi bor. 30 million xalqda aqli qoniqyapti, bitta siz aqlingiz qoniqmayapti-da aka. O xalqni qanchasini qoniqyapti turgani meni qiziqtirmaydi-da. Meni o'zimni aqlim qiziqtiradi-da meni. Va o'zimga o'zim javob beraman. Hech kim meni yonimga borib Allohning huzurida javob bermaydi-da. U kim bo'lishidan qat'iy nazar. Siz radikal desam, men egoism ekansiz siz aka. Bo'pti, men sizlarga ko'p savol berib qiynamay qolgan nimalar bilan gaplashib turinglar hozir men 10 minut, 12 minut, 10 minut, 12 minut gapira olmayman, xudo. Xudo xayrlaringni bersin. Hani mavzudan chiqmay gaplashib turinglar-chi. Alloh azizi bersin ekan mana. Yangi kirgan akalarga assalomu alaykum va rahmatulloh. Mavzuni qaytarib qo'yinglar. Men ham hozir kirdim. Mavzu nima bo'lyapti o'zi? Mavzu shu, so'roq-javob. Sinagogalar qurilishdan boshladi. Masjidlarga ruxsat yo'qligidan boshlandi. Yengil savol-javob qilib o'tiribmiz-da aka. Ya'ni mamlakat savol beryaptilar, biz javob beryapmiz. Bizni haqoratlayaptilar, radikal deyaptilar. O'shtirnochilar. Shular o'tiribmiz-da aka. O'zlari savol berib, yana savolga javob bersiz, radikal degan pechat ham qo'yyaptilar. Abbos bilan shirin bo'lyaptilar shekilli. Savolni berishadi deng o'zlari. Haqiqatda shu Buxorodami, qayerda shu sinagoga qurilishi boshlanibdi deb eshitdim. Shu rostmikan? Samarqandda. Samarqandda o tepaga tasab qo'ydi. Asadullohga assalomu alaykum. Aka o tepada keldi shu video. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Asadulloh aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Musofir aka, rahmat. Bu yangiliklar, bir ajoyib yangiliklar bu. Asadulloh aka, Ma'mur boboning gaplariga men mashinaga hammadan so'ramoqchi edim. Qaysilaring egoist emassizlar? Kim egoist emas? Kim aytadi, men egoist emasman deb? Men aytaman aka. Assalomu alaykum, rahmatullohi. Men aytaman. Va alaykum assalom. Xo'p, egoist emasmisiz, Salohiddin aka? Ha, egoist emasman men. Aniq a? Ha, aniq. Xo'p, bitta savol, ikkita emas. Odamlarni nimaga da'vat qilyapsiz? Odamlarni nimaga da'vat qilyapsiz? Ha. Odamlarni islomga da'vat qilyapman. Xo'p, islom diniga nima uchun da'vat qilyapsiz? O'zlarining foydasi uchun da'vat qilyapman. Qiyomat kunida qiynalib qolishmasin. Xo'p, o'shaning sizga nima foydasi bor? Ha, menga foydasi, men ham qiynalib qolmasligim uchun odamlarga qo'shilib, men bularga nima mana shu odam. Xo'p, mana javob beraymi? Mana shu odamlarga aytmaganligim uchun meni ham qo'shib shu odamlardan azoblanib qolishdan qo'rqaman. O'shaning uchun aytyapman, ogohlantirib qo'yapman. Yashang aka, yashang. O'sha odamlarga da'vat qilmasangiz sizni ham jazolaydi Alloh taolo. Bilganingni nimaga yetkazmagin deb. Ha, shunaqa. Siz ertaga borib Allohning huzurida javob berishingiz kerak, men yetkazdim deyishingiz kerak, to'g'rimi? Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Salohiddin aka egoistlik. Endi Salohiddin aka egoistlik qilyapti. Gapni bo'lmay turing, iltimos. Siz kim uchun harakat qilyapsiz aka? U siz da'vat qilgan odam oldimi, olmadimi, sizga qizig'i yo'q.
Siz nimani xohlayapsiz? Xohlayapsizki, ertaga borib Allohning huzurida siz Allohning huzurida gunohkor bo'lib qolmasligingiz kerak. Yetkizdingmi deganda, ha, men yetkizdim yo Rabbim deyishingiz kerak. Ana o'shaning uchun yetkizyapsiz. Yo, noto'g'rimi? To'g'ri. Shuning uchun yetkizyapman. Ya'ni o'zingizni foydangizni ko'zlab turib, egoistligingizni isbotlayapsiz Salohiddin aka. Yo, isbotlanmayapti. Yo, unaqa emas. O'zimni Allohning roziligini Allohning roziligini topish uchun ish qilyapsiz, egoistligingiz isbotlanyapti aka. Oling tan oling. Yo, unaqa emas-da. Qarang. Birorta odamni sizni gapingizga yurgani, sizni gapingizga kirib o'sha to'g'ri yo'lni tanlagani yoki tanlamaganini sizga qizig'i bormi, yo'qmi? Qizig'i bor. Nima qizig'i bor? Robbisini tanib qolib, Robbisiga ibodat qilishligi men uchun sharafda bu. Bir insonni To'xtang, savob beradi. Uni tushunib turibman aka. Qarangda, savobdan tashqari ham men uchun faxr bor. Nima savobdan boshqa nima topasiz? Nima umid qilasizmi? Birortasi sal boyroq bo'lsa, men to'g'ri yo'lga solib qo'ysam, u tushunib menga boyligidan beradi deb o'ylaysizmi? Shunaqa deb turib uni da'vat qilasizmi? Da'vatdan maqsad Alloh taoloning oldida javob so'raganda javob berish xolos. Men yetkizdim, qo'limdan kelganicha yetkizdim deyish shu. U bandalarni sizga gapingizga kirib, sizni so'zingizni olmadimi? Uni sizga qizig'i yo'q. Yo, birinchi menga egoistlikni ta'riflab bering. Men tushunmayapman, nima deyapsizlar ekan. Egoist deganda nima deydi? Endi shuni aytib beringlar. Ta'rifini Ma'mur bobodan bir so'rang. Sizga yaxshilab tushuntirib. Egoist degani Salohiddin aka, xudbin degani, ya'ni nima degani desa, o'zini o'zi o'ylaydigan, faqat o'zini o'ylab ish qiladigan. Ya'ni hozir Musofir akamiz savollariga javob beryapsiz. Javob berganingiz sari egoistligingiz isbotlanyapti. Nima qilyapsiz desa, Allohning roziligini topish uchun shunga harakat qilyapsiz. Ya'ni otangizga yaxshilik qilib, onangizga yaxshilik qilsangiz ham birinchi o'rinda o'zingizni o'ylayapsiz. Alloh mendan rozi bo'larmikin degan xayol sizni boshingizga tark etmayapti. Demak, siz yaxshi ma'nodagi egoistsiz aka. Musulmon odam yaxshi ma'noda egoist bo'ladi o'zi. Egoistlikni yaxshi tarafi ham shoshmanglar endi. O'zingizni o'ylab ish yaxshi tarafi ham bormi? O'zingizni o'ylab ish qilyapsizmi yo birovni o'ylayapsizmi? O'zingiz birinchi o'rinda o'zingizni o'ylayapsiz. Birinchi egoistlikni hukmi yaxshi tarafi ham bormi deyapman, egoist bo'lishlikda. Bor ekanda. Demak, bor ekanda mana. U sizlarni gapinglarda aniq isbotlab qo'yinglar-da. Men aytaman, egoistlik mumkin emas shariatda. Egoistlik qilmayman deyapman. Endi sizlar shariat mana uni gapni shar'iy islomiylashtirib qo'yyaplar-ku. Hali xuddi aytganda mo'minlar xudbin deganinglar bilan barobarda. Xudbinlik qilyapsan, mo'minlar ham xudbin deyishlik bilan barobar deyapti. Allohning roziligini topish uchun yashashga xudbinlik bo'lmasdan nima? Boshqa so'z topib bering bo'lmasa menga. Egoistdan boshqa so'z ishlataylik. O'zini o'ylab yashasa, oxiratini o'ylab yashasa, u kim bo'ladi u? O'zini o'ylayapti. Ayni mana shu xudbinlik demaydi bu. Mana shuni nima bo'lmasa? Baxt degan tushunchasi mana shu yerdan kelib chiqadi-da. Allohning roziligini qo'lga kiritishlik uchun harakat qilishlik, bu mana shu baxt. Bu xudbinlik emas. Qayerdan oldinglar bu xudbinlikni? Yo, menga qarang, Salohiddin aka, siz Allohning huzurida o'zingizdan boshqani o'ylarkansizmi, o'ylamashakansizmi? O'zimdan boshqani o'ylaganligim uchun aytyapman-da, o'zimdan boshqani ham o'ylaganligim uchun. Allohning huzurida, qiyomatda deyapman. Savol javob. Ayni qiyomatda, ayni qiyomat kunida sizdan kimi so'raydi? Mendan farzandlarimni so'raydi, ahli oilamni so'raydi, yaqinlarimni so'raydi. Hop. Mendan shu so'raydi. Agar shularga so'raydi. Yo, yetkizmagan bo'lsangiz nima bo'ladi? Gunohkor bo'laman, yetkizmagan bo'lsam. Alloh yetkiz degan. Ana o'lmang. Ana o'sha jazodan qo'rqib, o'shalarni yetkizyapsizmi? Xo'p. Shunda xudbin bo'ladimi odam? Allohdan qo'rqib. Salohiddin aka, gap oxiriga eshitdik. Allohdan qo'rqib, o'zingizga yetadigan jazodan qo'rqyapsizmi?
Yo siz yetkazmaganingizga boshqa odam jazolanadimi? Yo, meni yetkazishligim, yetkazmasligim, men jazolanamanmi, jazolanmaydimi? Hozir xudbin haqida gapiryapsizlar-ku, xudbin egoist haqida gapiryapsizlar. Men aytyapman, o'zimda foydamni ko'zlamasdan, o'zimda foydamni ko'zlamasdan harakat qilyapman. Yo, bo'pti-da, o'zing ana endi o'zingizni foydangizda qarang-da. Xohlasangiz o'zimda foydam emas, yana qaytaryapman sizlar nimaga? Yana qaytarsam o'zim foydamga emas desam, yo'q, o'zing foydangga deyapsiz. Yo'q, o'zingizni foydangiz. Yo'q, siz men o'zim siz savob olasiz. Boshqa odam savob olmaydi. Yo'q, musofir aka, qilsam eshitingda ozgina. Men o'zimni foydamga emas deb tursam ham, yo'q, sen o'zing foydangga deyapsiz. Men gapiryapman-ku, men o'zim bilaman-ku nima qilayotganligimni. Endi siz o'zingiz foydangizga ko'zlab qilayotgan bo'lsangiz, o'zingizni foydangizga qilyapsiz. O'zingiz yo'q, men o'zimni foydamga emas deyapman yana qaytaryapman, o'zimni foydamga emas deyapman. Chunki o'zimni foydamga bo'lganda, qarang, yana bitta yana aytib beraylik, shoshmay tursangiz eshitmay etkazasiz siz. O'zimni foydamga bo'lganda bu ishlarni qilmagan bo'lardim. Mana Telegramga kirmasdim. Telegramga kirgandan ko'ra, ana bir yarim soatlik bir xaltura qilsam, menga cho'ntagimga foyda bo'lardi. Yo bo'lmasa mana bu ishlarni butun namozni, ibodatni hammasini tashlab turib, mana dunyoga o'zimni urganimda, mana hozir yashashimdan ko'ra ming chandoq yaxshiroq yashagan bo'lardim-da. O'zimda o'ylaganimda. Ana shuncha o'zimda o'ylamayapman deyapman. Men mana shu ummatni o'ylayotganligim uchun harakat qilyapman. Chunki payg'ambar alayhisalom xudbin bo'lmaylar deyapti. Meni ummatimda g'am qilmay tong ottiradigan bo'lsa, meni oshlardan emas deyapti. Men o'zimda o'ylamayapman ekan. Hozir sen o'zingni o'ylayapsan deyapsiz-da. Payg'ambar alayhisalom o'zingni g'am qiladigan bo'lsa, e'tibor bermayapsiz, jon aka. E'tibor beryapman, siz nima demoqchiligingiz? Nima demoqchiman? Yo'q, mana bu masalalarda bir gap bor-da. Bir narsaning e'tibor, nozik joyi bor. Meni qilayotgan ishlarim hammasi Alloh uchun bo'layotgan bo'lsa ham, ana shu Alloh seni azoblamaslik uchun qilyapti desanda deyapsizlar. Masala emas. Men mana shu ishlarni qilayotganda xolislik bor, ixlos degan narsalar. Yo'q, o'sha xolislikni ham nima uchun qilasiz? Nima uchun dinni xolis yetkazyapsiz? Alloh sizni jazolamasligi uchunmi? Musofir aka, jazolanish uchun emas, mukofotlash uchun deb ayting. Salohiddin aka, xohlamasak, hammamiz o'zimizni kirishamizni yo'qyapti. Birovni kirishini yo'qyapti turganimiz yo'q aka. Salohiddin aka, namoz o'qishda o'zingiz uchun. Masalan, men uchun siz namoz o'qisangiz ham menga o'tmaydi-yu. O'shanaqa bo'lib turibdi-da. Sizni namozingiz o'zingiz uchun. Allohning roziligini topish uchun o'zingiz o'qiysiz. Siz uchun o'g'lingiz yoki dadangiz yoki men o'qib bersam, u o'tmaydi-da unga. Siz faqat o'zingizni o'ylab o'qiysiz-da namozni. Boshqa odamga o'sha namozni yetkazishingizda ham o'sha men yetkazsam menga ajr savob bo'ladi deb yoki yetkazmay qolsam, ataylab yetkazmasam o'sha gunohkor bo'lib qolaman men deb Allohdan qo'rqib, o'zingiz Allohning oldida sharafingizni va o'zingizning gunoh savobingizni yengillatish uchun, masalan, o'shanga yaqinroq bo'lish uchun Allohga o'sha uchun qarasangiz, hamma narsa o'zingiz uchun qilyaptilar. Asli sabab o'zingiz uchun hammasi. Shundan keladigan bo'lsa, siz egoist bo'lib chiqasizda bari. Egoist deganda o'sha xudbin deganga kelmaydi menimcha. Egoistning ikkita turi bo'ladi-da, yaxshi yomon. Egoist degan biror narsani nafaqatdan tortib olib o'zini foydasiga burayotgan odam ham egoist bo'ladi-da. Egoist degan hech kimga zarar bermasdan o'zi uchun foyda qilayotgan odam ham egoist bo'ladi. Sababi bu yerda egoist deganda bitta o'zini o'ylaydigan, faqat o'zini o'ylaydigan odamga egoist deyiladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Hozir mana shuni tugatib qo'ying. Hozirgina qoldim, uyga kelib qoldim. O'zi egoistni ta'rifini to'g'ri ta'rif berib qo'yish kerak-da birinchi. Nima deb, qaysi ma'noda aytyapsiz? Faqat o'zini manfaati degan gap yo'q-da. Faqat o'zini o'ylashlik nima deydi? Egoistlik emas-da. Mana shuni to'g'ri ta'rif beringlar birinchi. Nima degani? Musofir aka? Men gapirsam, Ma'mur bobo menga egoist ekansan dedilar. Dedilar, men hammaga savol berdim. Kim egoist emas mana yerda o'tirgan odam? Mana yerda dinni yetkazib, xullas kalom men aytmoqchi bo'ldimki,
Mana shu yerda dinni yetkazishdan kimga savob kerakmas? Kim shunchaki hech nima bekordan mana shu yerda o'tiribdi dedim. Kim bekor o'tiribdi mana shu yerda? Yo'q, o'zi o'shaning uchun birinchi mana so'zga ta'rif berish kerak-da, определение qo'yish kerak-da. Nima degan? Bir fraza qo'yib turib, keyin mana shu ta'rifdan kelib chiqish kerak-da. Hozir bir tarafdan Salohiddin aka, siz qilyap turgan ishingizda o'zingizni foydangizni o'ylab turib ish qilgan odamni o'rislar aytib qo'yadi, egoist deb qo'yadi. Mana shu yerda men foydam bo'lmasa, foydam bor. Mana shu yerda bir narsani agar kichkina arzimagan bir odamlarning nazdida arzimagan bir nimani Allohning bir hukmini yo bir Allohning shariatidan bir narsani ozginani yetkazib qo'ysam, Alloh taolo menga tog' ajr beraman deyapti. Men o'sha ajrni olaman deb o'tiribman nima edi? U ajr o'sha menga ishlaydi. Menga ishlaydi u ajr. Sizga ishlamaydi. Menga ishlaydi. Yo'q, o'shaning uchun to'g'ri emas. Yo'q, tushundim aka. U bu yerda to'g'ri emas bir naqani qo'yib oldinglar-da qoidani. Keyin mana shundan kelib turib mo'minlarda ham egoist deyaptilar-da. O'zi unaqa emas-da. O'zi egoist deyotganda nima deydi o'zi? Mana kofirlar ham egoist deydi, musulmonlarda mana so'z bor-da, nima deydi desa, o'zining manfaatidan mana o'zining manfaatini boshqalarnikidan ustun qo'yish deydi. Mana shu gapni bu foydasini boshqa insonlarning foydasidan ustun ko'rgan odamni egoist deydi. Bu yerda mo'minlar qanday men o'zimda amalimdan ustun ko'ramanmi? Yoki siz qilayotgan savobni men o'zimda savobimni, men qilayotgan savobim ustunroq deb bilaman, manfaatliroq deb bilamanmi? Bu yerda nima haligi bir gap bor deyapman. Faqat bir tarafdan olyapsizlar, faqat o'zini o'ylashlik degan qoidani qo'yib oldinglar-da. Manaqa ta'rif berib oldinglar, faqat o'zini o'ylash desa, Allohning roziligiga yetishliging uchun ham o'zingni o'ylayapsanmi deyaptilar-da. Unaqa emas-da. To'g'ri aytasiz Salohiddin aka. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. O'zingiz tushuntiring, Ma'mur bobo, hozir tushuntiraman aka. Bugungi kunda jamiyatimizda o'zingizni manfaatingizni boshqasini manfaatidan ustun qo'ymasdan nima qilyapsiz boshqa aka? Siz yo tushunmayapsiz yo o'zingiz tushunmaslikka olyapsiz. Xuddi men degan mana shuni hozir men gapirmay aka. Men gapirmaylar aka, o'chirib turing mikrofoningizni. Iltimos aka, hurmatingiz bor. O'chirib turing mikrofoningizni. Nima deyilyapti bo'lmasam, o'zingiz manfaatingizni boshqasinikidan ustun qo'ymay nima ish qilyapsiz boshqa aka? Ota-onangizga yaxshilik qilib turib o'zingizni o'ylasangiz, balangizga tarbiya berib turib o'zingizni o'ylasangiz. Nima deyiladi bu? Bu yaxshi ma'noda xudbinlik, bu egoistlik degan narsa, bu meni gapim emas bu aka, bu katta olim akalar aytgan bu gapni. Siz endi egoistlikni noto'g'ri tushunib olgan bo'lsangiz, sizning tushunchangizda faqat davlatni buni dunyoni ishi bilan egoist bo'ladigan bo'lsa, mayli aka, siz to'g'ri shunaqa tushunavering aka. Mana bu shuni deyman. Lekin siz noto'g'ri gapiryapsiz. Turib qolib, siz yengmoqchi bo'lyapsiz aka. Bo'ldimi, gapingiz tugadimi? O'shaning uchun to'g'ri tushunmayapsiz deyapman. Meni ayblayotgan bo'lsangiz, men sizni ayblayapman. Mana egoist so'zini to'g'ri tushunmayapsiz ekan. O'zini o'ylashlik deyotgan bo'lsangiz, unaqa emas. Men aytayapman, men sizni o'ylayotganligim, nima sizga bir narsani tushuntirayotganligim, o'zimda manfaatim bilan sizni manfaatingizni bir xil qilib ko'ryapman. Nima manfaat desa, jannat degan bir manfaat bor. Mana shu jannatga men ham kiray, siz ham kiray deyapsiz. Sizni ham kirishni men xohlayapman. Mana shu xohish bor-u, egoistlik naqasiga tushmaydi. Siz aytayotgan o'zini o'ylashlikka tushmaydi. Men o'zimda o'ylayotganligim jannatga o'zim emas, sizni ham kiring deyapman. Mana shu egoistlikmi? Shuning uchun mana so'zni birinchi to'g'ri tushuninglar deyapman. Haligi o'zingizlarni asabiylarda xarakterlar ko'rsatmanglar. Ya'ni bu egoistlik emas deyapsiz. Mana siz nimadan mana qilish omadligim mana bo'lyapti aka. Men olsam yaxshi, savobingiz ko'proq bo'ladi, olmasam ham gunohkor bo'lmaysizda aka. Siz birinchi o'rinda to'g'ri, siz savobni o'ylayapsiz. O'shanda ham men olishimga siz savob olasiz ko'proq aka. O'shani o'ylayapsiz siz. To'g'ri aytyapsiz, meni ham o'ylayapsiz. Lekin o'shanda ham baribir sizga ko'proq foyda tegishini o'ylaysiz. Aka, musulmon odam mana shunga ko'proq foyda ko'rishdi. Yana o'zimning tilimdan meni javob beryapsiz, menga javob bermanglar. Chiroq joyiga ega bo'lishlikni xohlayapsiz, meni olishim bilan. Men nomimdan aybdor. Men javob beray, maylimi? Men aytdim, egoistni. Haldan beri suhbatga kirishaman deyman. Yo'qolashasizlar, baraka topkunlar. Bugungi kunda jamiyatimizda mana shunaqa da'vat qilgan odamni, shunaqa hukumatda aytganini,
davlatni qoidalariga unamasdan faqatgina Allohning hukmida bo'lish kerak deb turib oladigan odamlarni sen faqat o'zingni o'ylaysan ekan, ota-onangni o'ylamaysan ekan, farzandlaringni o'ylamaysan ekan, amakivachcha xolavachchalaringni o'ylamas ekansan. Sen hozir qamalib ketsang, o'zing qamalib ketaverasan. Mana ularni-chi o'ylamaysanmi? Shunaqa ham egoist bo'lasanmi sen? Deyishadi-da. O'shanga men musofirga kinoya qilib egoist degandim. Endi egoist kimsa xudbin. Lekin akalar Ali Musofir aka Salohin akam haq. Xudbinlik islom qattiq qoralaydi. Mo'min odam xudbin bo'lmaydi. Yaxshi xudbin bo'lmaydi. Yaxshi ma'noda xudbinlik degan tushuncha yo'q. Sizlar aytayotgan narsa mas'uliyat deyiladi. Allohning roziligiga intilishlik, Allohning buyruqlarini Allohdan savob olaman degan umidda harakat qilishlik, Allohga berilgan va'daga javob berib, mas'uliyat bilan ish qilishlik deyiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganidek, to o'zingga yoqqan narsani barodaringga ilinib, to'liq taslim bo'lmaguningcha sen to'liq mo'min bo'lmaysan deydi. Shu ma'noda hadislari bor. Yaxshi ma'noda, yomon ma'noda musulmon hech qachon xudbin bo'lmaslik kerak. Yaxshi ma'noda ham xudbin bo'la olmaydi, mumkin emas. Uni mas'uliyat deydi. Sizlar aytayotgan narsani mas'uliyat deydi. Hamma da'vat yo'lida bo'ladimi, boshqa ishlarda bo'ladimi, farzand tarbiyasida, ota-onaga yaxshilikda, dinda to'liq amal qilishlikda ushashlik bu mas'uliyat. Yaxshi ma'nodagi xudbinlik emas. Xudbinlik so'zi islomga qarshi so'z. Egoizm islom man qilgan sifatlardan. O'shuning uchun yaxshi ma'noda bunaqa odam bo'la olmaydi, mumkin emas. Mas'uliyat degan narsa bor. Siz shuni gapiryapsiz, shuni yaxshi ma'nodagi xudbinlik degan narsaga olib kirmoqchi bo'lyapsizlar-ku, bo'lmaydi. Men bu gapni aytishimdan murod bugungi kundagi jamiyatimizda mana shunaqa lug'atlarni to'g'ri ishlatmasdan odamlarni boshini gangitib, davlatning tepasida, davlatning yonida, oldida, orqasida turgan yordamchilar jamiyatimizni shunaqa qilib buzib tashladi. To'g'ri lug'atlarni ishlatmasdan, to'g'ri narsalarni o'rgatmasdan, azizlik nima ekanligini tushunmayapti xalqimiz. Xorlik nima ekanligini tushunmayapti xalqimiz. Mana shu narsani tushuntirmoqchi bo'lib, hali bundan biroz oldin Ali bilan ozgina haligi gap otdik bir-birimizga, bunday qilib aytganda. Ammo lekin hozirgi sizlarni kirishgan masalalaringda akalar Salohin akam 100% haq. Musulmon odam xudbin bo'lmaydi. Islom qattiq qoralaydi. Alloh taolo boshqalarga yaxshilik qilgan bandasini yaxshi ko'radi. O'zi uchun harakat qilgan bandasini emas. Boshqalarni o'zini manfaatidan ko'ra, o'zini amalidan ko'ra, o'zini holatidan ko'ra birodarlarini holatini to'g'irlashlikni yaxshi ko'radi. O'zi o'lay deb turib jang maydonida yotgan sahobalar og'zilariga suv tutganda birodarimga ber deydi. Narigi birodariga olib borsa, u ham aytadi, "Mana bu birodarimga ber" deydi. Bu narigisiga olib borsa, u ham aytadi, "Anonga ber" deydi. Haligi birinchisiga ishora qilib, haligi birinchisiga yana suvni ko'tarib borishganda shahid bo'lgan bo'ladi. Agar yaxshi ma'noda xudbinlik, o'zini o'ylashlik ruxsat bo'lganda, ana shu yerda bir qo'ltim suv ichib qo'yishlik afzal emasmidi? Shuning uchun sahobalarimiz to'liq ushlab qolganlarni o'ylab ish qilgan. Birovlarni da'vat qilayotganligingizda ham Alloh taoloda meni yuzim yorug' bo'lsin, men mana shuni qilsam, mana shunaqa kattaroq savobga erishib olaman deb qilmaysiz. Alloh menga buyurgan, mana meni mas'uliyatim. Allohning aytganini qilishim kerak deb qilasiz. Ha, ana shu mas'uliyatni to'liq bajarganingiz uchun Alloh sizga savob va ajrlarga burkab to'ldirib qo'yadi. Jannatidan joy beradi. Agar tushuntiradigan bo'lsam shunaqa akalar. Xullas, bugungi kundagi jamiyatimizdagi ahvol shunaqa. Boshida bizning suhbatimiz nimadan boshlandi desa, odamlarda naqadar beparvo bo'lib ketganligi, odamlarda umuman bu narsalarga xoh kontoraning ichida o'tirgan bitta musulmonni bolasi bo'lsin, xoh u mahallada yashayotgan bitta musulmon bo'lsin, yoki ana shu bir usta bo'lsin, yoki o'sha kadastr nomer beradigan odam bo'lsin, farqi yo'q. Farqi yo'q. Bugun bizga yetib kelgan yangilik nima desa, Samarqandda bitta mahallada
kimdandir yer sotilibdi. Balkim Yahud sotgandir, balkim Yahud sotib olgandir. Lekin mahallaning o'rtasida yer paydo bo'ldi, Yahudiylar o'zini puliga sotib oldi. Balki bitta nasoro sotgandir, bilmayman. Lekin agar musulmon odam mana shu Yahudiylarga pul uchun yerini sotgan bo'lsa, yaxshi ish qilmabdi. Yahudiylarda ana shu yerda ibodatxonasi bor bo'lishligini bilib turib sotgan bo'lsa, yaxshi ish qilmabdi. Endi mana shu Yahudiylar haligi yerni sotib olgandan keyin buni o'ziniki qilishlik uchun notariusga kadastr nomeri olgani, yana boshqa balobatlar har xil hujjatlarni to'g'irlagani borganda, ana shu idorada o'tirgan farzandlar musulmonni farzandlari edi. Ularda hech ham haqqi yo'q edi. Keling, Yahudi tog'a, sinagoga ochyapsizlarmi? Voh, zo'r bo'lar ekanda, rosa chiroyli qilib ochsalaring kerak. Keling, mana qo'yib beraman. Qo'yvermabsiz-da, bo'pti mayli deb 5 so'mda olib qo'yib, haligi narsani qilib berishligi to'g'ri emas. Qilish kerak emas edi bu narsani. Aksincha, haydab quvib chiqarish kerak edi. Lekin jamiyatimiz afsus bugun shunaqa holatdaki, Yahudiylar kelib turib bemalol o'zini ibodatxonalarini quryapsa, qayda desa Samarqandda. Butun dunyoga mashhur bo'lgan, o'zini islomi bilan, o'zini quvvati bilan, o'zini kuchi bilan dunyoni zabt etgan Samarqandda bugun Yahudiylarning ibodatxonalari bemalol qurilyapti ekan. Mana shuni xabari kelgan edi. Achchiq bo'lsa ham, hali og'ir bo'lsa ham hazillarni qilib Ali bilan shu haqida gaplashgan edik. Shunga aytayotgandim men, haligi Samarqandlik povir akalar yoki boshqa viloyatdagilar ham o'rganib turaveringlar. Endi O'zbekiston bo'ylab 2000 dan ziyod masjid bor ekan. Bundan buyog'i mana hukumatda, mana davlatda ushlagan yo'liga qarasak, bundan buyog'i endi 2000 dan ziyod sinagoga qurilishi mumkin. Shuning uchun Yahudlar yaxshi ko'radigan taomlarni pishirishlarni o'rganib turinglar. Yahudlar kiyadigan liboslarni tikishni o'rganib turinglar, chevarlar. Ertaga ketmonlaring uchadi sizlarda. Yahudlarga mazza qilib xizmatlar qilasizlar, pullarini olasizlar, baxtli bo'lasizlar deb gapiryapti edik. Xudbinlik tut ni prichom edi. Masala mana yerda edi. Bugun jamiyatimiz mana shunaqa narsalarga umuman beparvo bo'lib qoldi. Bugun jamiyatimiz mahallamizdagi bitta sinimizni mana va yo'ldan adashib qopti, diniy ekstremizmga kirib qopti, ozgina dinini tushunib qopti deb turib bir to'p erkaklar kelib, yarim bitasi sahar 3 da uyga bostirib kirib, uxlab yotgan joyda yerga bostirib qo'liga kishang solib olib chiqib ketayotgan mahalla qo'ni qo'shnilar indamay tomosha qilib, o'zi bu aynib qolibdi, oxirgi paytda ro'dopa bo'lib kiyinib, hijoblanib Alloh deb da'vat qiladigan bo'lib qoldi. Gap dag'di ekanda deydigan bo'lib qoldik. Kimi desa bizni orimiz olib ketyapti. Bizni farzandlarimizni aqli raso bo'lib, tushunib yetib, Robbisini tanib, Robbimga xizmat qilaman deganda olib borib 20 yillab qamoqlarga tiqib borayotganda indamasdan borib tirikchiligimiz bilan ovora bo'ladigan bo'lib qoldik. Yana bizga masjidlarimizda nima deyapti desa, ular adashganlar deyapti. Hatto shunday qilishyaptiki, tuqqan ota-onasi voz kechib yuboryapti. Kimdan desa, Robbisini tanib qolgan mo'min musulmonlardan. Va yana ana shunaqa bir sharafsiz ota-onalardan olib chiqib turib, televizorlarda reklama qilsa, haligilarga rahm qilyapti. Bugun bizning jamiyatimiz shunaqa bo'lib qoldi. Bugun bizning jamiyatimizda bizning qizlarimizni, bizning ayollarimizni yechintirib, avratlarini ochib qo'yib, ko'chalarda ko'z-ko'z qilib yurishligini majbur qilib qo'yayotgan hukumatga itoat qilib, mana shu qizlarimizni yalang'och bo'lib yurishligiga indamay ko'z yumadigan erkaklarga aylanib qoldik. Bu narsaga javob berasan degan tushuncha bizda umuman yo'q bo'lib qoldi. Nima bo'pti? Mana domla aytayapti, hukumatda aytganini qilish kerak ekan. Hukumatda boshida hoji ota turibdi, qavmi qarindoshlari bari hoji aka, Xudodan qo'rqmasa bular bunaqa ish qilmaydi. Bugun endi kufrni qo'yib baland kelib turgan mahalla murosa qilyapti-da, nima qilaylik? Hukumatimizga yordam berishimiz kerak, itoat qilib. Isyonkor bo'lmaylik, isyonkorlarni Alloh yomon ko'rar ekan, deydigan jamiyatga aylanib qoldik. Bizni ko'tarilgan masala mana shu edi. Xudbinlik tutni prichom. Jamiyatimizga aytadigan gaplaring bo'lsa, marhamat. O videoni oxirigacha ko'rdilaringizmi? O Samarqand degan o Bet Knessetmi, bir narsa Knesset
Stroitsada bittasi o'rischa gapiryapti. Oxirida bittasi qo'lini ochib duo qilyapti yahudlarni. Kostyum shimgalisliklar taqib olib. Qayerga qarab ketyapmiz akalar? Ha, akalar shu videoni ko'rib ertalabda Ali bilan gapni boshlagan deydi. O'shanga aytyapman-da. Yaqinda yangi shiorlar chiqib ketsa kerak. Katta chiroyli bo'lgan, rosa bir zamonaviy shaklda qurilgan, eng zamonaviy arxitektorlarda olib kelib Samarqandni maydonlarida baland binolarning tepasida charaqlab olti burchakli yulduz tursa, Buxoroda katta sinagogalar qurilsa, avvallari aytishardi, Samarqand sayqali ro'yi zaminas, Buxoro quvvati islomi dinas derdi. Endi xuddi shuni sal boshqacharoq qilib aytish kerak-da. Deyapman-da aka o'sha videoni ko'rib. Kirib ketyapsa qo'li ko'ksida qonni kattalar, menimcha o'zbeklar bo'lsa kerak. Ha, hali yerda oshlar tarqatamiz aka. Chiroyli qilib oshlar tarqatib, mahalla ko'yni rozi qilib, hali katta oqsoqollariga, tugunlariga ko'ynaklar solib qo'yib, u ko'ynaklar cho'ntagiga dollarlardan solib qo'ysa, yoki bo'lmasa shekellardan solib qo'ysa, endi shekel ham ishlorsa kerak. Bir kurslarda qarab qo'yinglarchi, shekelni o'rni nechinchi darajaga chiqib qoldi ekan. Shunaqa aka. Shunaqa. Sizlar tomonda ham shunaqa bo'lyaptimi? Boshqa viloyatlarda akalar sinagogalar qurilyaptimi yo boshqa davlatlarda, Qirg'iziston, Qozog'iston tomonlarda ham sinagoga qurilyaptimi yo qurilmayaptimi? Yangi sinagogalar. Qurilmayotgan bo'lsa kutinglar, hademay sizlarda ham bo'lib qoladi. Mana Qirg'izistonda masjidda bolalarni quvib chiqarish boshlanibdi. Opalarimiz farzandlarini istab yuribdi ko'chalarda. Diniy idoraga kelib, muftiyatga kelib, meni bolamni milisalar olib chiqib ketibdi. Voy, masjiddan olib chiqib ketibdi deb so'rayapti. Sen nimaga biz oldimizga kelding? Bor milisaxonaga bor deyapti. Hadimi haligi Poseidon, Zevsni haykalini oldiga chiroyli qilib, orqalar yulduzlardan fontanlarda oqib turganini qilib, shalom, Qirg'iziston shalom deb ashulalar aytib tursalaring kerak, qirg'izistonliklar. Hanu haligi do'ppilaring bor-ku qirg'izcha chiroyli. Haligi gullarini qilasizlar-ku, chiroyli gullarini. Ana shu yerga yahudlarning yulduzchasini qo'yishni tikib, chiroyli choklarini tayyorlab turinglar. Ertaga boshlanganda sizlarning ketmonlaring yaxshiroq uchadi. Bugun tayyorgarlik ko'raveringlar. Sabohnaga aka, shu yerda eshityapti. nima demadingiz? Bir narsa deyin aka. Gap ham qoldirmadingiz. He, akajon. Haligi o'zlaridan din peshvolarini yasab olgan, o'zlaridan bir xalqni oldiga chiqib olib, hali palonchi domla deb xalqni ergashtirib ketgan eshaklarga odamlar chiqib olib, hali qalbida nafsidan zino chiqib qolib, zinoga moyil bo'lib qolgan insonlarni ohlab nima deyapti desa, siz agar biron bir ayolni sevib qolgan bo'lsangiz, qizni sevib qolgan bo'lsangiz, sizda sevgi bor ekan. Sizdan umid bor ekan. Sizda Allohga bo'lgan sevgi bo'ladi deyapti. Sharafsiz. Odamlarni buzishni qarang. Agar biron bir qizni sevib qolsa, unda sevgi bor ekan Allohga bo'lgan. Alloh %100 qaytargan amalda aytib turib, shaytoniy amalda aytib turib, uni oldiga Allohga bo'lgan muhabbatni qo'yyapti. Shunchalik ham odam iflos bo'lib ketadimi? Assalomu alaykum, birodarlar, tinchmisizlar? Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Sharaka, Alhamdulillah. o'zingizsiz, ishlaringiz yaxshimi? Shukr, keling. Buyuring. Endi sizga desam nima bo'lib qolmasin, shu plashatkaga umumiy bitta savol bor edi-da. Inson musulmon odam e'tiqodiga ko'ra vafot etgandan keyin Alloh taolo oldida hisob kitob beradi mashhar maydonida. Shunda Alloh insonlardan nima haqida so'raydi? Nimalar haqida so'rashligi haqida bir dalillar kelgan. Shu haqida bilganlar bo'lsa, aytib bersa yaxshi bo'lardi. Diyorlar aytinglar akalar. Endi men hali eshitganlarimda men
men haligi haqiqiy bir so'zma-so'z hammasini virgul nuqtasigacha nima qilmaganmanda, ajratib biladigan odam bo'lsa yoki aytsak bo'laveradi hali eshitganlarimizni. Har kim bilganini o'rtaga tashlaversinchi, qozonda borini. Endi biz hali eshitganimiz Alloh subhanahu va taolo insonlarni masxaraga olgan barcha ayol va erkak barchalarini to'plab nima qilganda ular yalang'och holatda bo'ladilar deb eshitganman. Bitta birodar aytib berdi. Keyin yalang'och bo'lganda keyin sahobalar savol bergan ekanda, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu masxaraga yo'qdagi holatlarni sahobalarga aytib turgan mahalda bir sahoba chiqib, "Yo Rasululloh, ular bir-birini avratlarini ko'rib yalang'och bo'lsa, avratlariga ko'zi tushib, uyalmaydilarmi bir-biridan?" deganda, ularda uyalishga unaqa vaqtlari, unaqa uyalish degan nimada bir-birini avratiga qaragani vaqtlari bo'lmaydi u paytda. Hamma o'zi bilan o'zi meni holatim nima bo'lar ekan degan haligida qilib bo'lar ekanda. Men boradigan yerim qayer bo'lar ekan deb o'zidan peshonasidan oqqan ter hash insonlarning gunohiga yarasha kimikidir to'pig'igacha, kimikidir tizzasigacha, kimidir ko'madi, to shu nimasidan o'tib ketadi. Shunaqa holatda terga botib ketar ekan inson. Tangachalik, soyachalik joyga insonlar muhtoj bo'lib ketar ekan. Shunda Allohning haqiqiy yo'lida yurgan solih, yaxshilikka chaqirib, yomonlikdan qaytargan Allohning bandalari o'zi alohida nimada ajrab bir soya bo'lar ekan, daraxt bo'lar ekan, nomi qanaqadir akalar bilsa qo'shib ketadi. Shu soyani ostiga olinar ekan shu solih yaxshi inson. Qolganlar shu quyosh nimasida taftida quyosh boshlariga yaqinlashtirilgan holatda o'zlaridan chiqqan terga botib ketar ekanda, haligi nimani o'ylanishdi nimasida issiqdir taftida. Shunda keyin mashhar yo'qda shunaqa holatlar bo'ladi deb eshitgandim. Yana qo'shimchalar bo'lsa marhamat. Assalomu alaykum, rahmatullohi va barakatuh. Yana bir bor hozirgi savolga keladigan bo'lsak, hidoyat, zalolat degan narsani Alloh taolo qo'yib qo'ydi-da. Men eshitganim endi mana narsada hidoyat yo'lida ketgan bo'lsangiz, hidoyat yo'lida tirilasiz, zalolat yo'lida bo'lsa, zalolat yo'lida tiriladi inson. Hisob kitobga keladigan bo'lsak, mevzusa bu odamlarning orasidagi narsa so'roq savol bo'ladi. Qolgani ajri bo'lgan ajri, gunoh bo'lgan gunoh holatdagisi bo'ladi. Alloh bilan bo'ladigan narsalarni Alloh taolo kechiradi. Bandasi bilan bo'ladigan narsaga Alloh taolo aralashmaydi, o'zlaring hal qilinglar dedi. Monolargina hisob kitobda turadi, so'roq savolda mashlar o'zaro o'zlarini hal qilmaguncha jannatga kirmaydi. Endi do'zaxga ketadiganlar do'zaxga kirmay turadi deb eshitganman. Endi har bir insonga endi do'zaxga tushishlik vojib. Insoniyat do'zaxga tushadi. Ajrlilari do'zax shunchaki ko'rib chiqib ketadi, ular kuydirilmaydi deb eshitgan edim. Qanaqa endi ma'lumot? Endi oyat hadislarda ham keltirganda esimda yo'q aniq. Hozir oyat hadislar. Sher aka, yangi nima shariy hukm istot qilibdi, eshitdingiz, mana ko'rdingizmi videoda? Savolni oxiriga yetkazib qo'ymaylik, xulosa qilib, ha? Bo'laveradi. Buni asosiy sababi borda. Sababi qaysi desa, hammamiz musulmonmiz. Bu hali e'tiqodiy masala. Ya'ni o'lganimizdan keyin bo'ladigan endi qabr, barzaq hayotini hisobga olmaganda Alloh taoloda oldida hisob kitob uchun hammamiz jamlanamiz. Shu kun bizni taqdirimiz hal bo'ladi. Agar Alloh taolo o'zini rahmat nazari bilan qarasa, gunohlarimizni mag'firat qilib jannatga kirgizadi yoki baxtiqaro bo'lgan insonlar Allohning qahr va g'azabi bilan do'zaxga hukm bo'ladi. Ya'ni taqdirimiz hal bo'ladi. Shu taqdirimiz hal bo'ladigan mahalda bizni taqdirimizni hal qiluvchi zot bizdan
ba'zi bir narsalar haqida so'raydida, shu so'ragan narsalariga aloqador bizga hukm qilibdi. Ya'ni oldin biz o'zimizdan qilgan amallarimiz xususida so'raydida, shu amalimizga yarasha bizni mukofotlaydi. Xoh do'zax bilan bo'lsin, xoh jannat bilan bo'lsin. Demakki, bizni qiziqtiradigan eng dolzarb masalalardan bittasi o'sha kuni mendan nima haqida so'raydi degan savol musulmon odamni albatta qiziqtirish kerak-da. Sabab, agar u undan nimalar haqida so'rashligini, voqeligini bilsa, hayoti davomida shu savollarga javob bo'lishligiga intilib hayot kechiradi-da. Buni hali voqelikda tushunish qiyin emas. Masalan, hammamiz ham kimki bir o'quv dargohlariga topshirgan bo'lsa, u yerlarda bo'lmasa maktabdadir, imtihon topshirganmiz. Imtihon topshirayotganimizda imtihonga qo'yiladigan savollarga birinchi navbatda qiziqardik. Nimalar haqida so'rayapti deb. Agar imtihon savollarini topolsak, bir kundir, 10 kundir vaqtimizni sarf qilib, shu savollarga javob izlab topib qo'yishlikka intilardik. Sabab nima desa, savollardan bittasi bizdan so'raladi. So'ralsa, shu men bilgan javob chiqib qolsa, oson qutulib qolaman, ya'ni imtihondan yaxshi o'tib olaman degan umid bilan shu savollarga tayyorgarlik qilganmizda. Qiyomat kuni ham imtihon mahalida, ya'ni hisob-kitob mahalida bizdan so'raladigan savollar nima ma'noda anglatishligi, qaysi narsalar xususida so'ralishligi haqida albatta musulmon odam e'tibor berib qiziqish kerak-da. Shundan kelib chiqib turib berdim birodarlar, birinchi navbatda savol. Bu haqda hozir ko'pchilik munosabatini bildirmadi. Ehtimol bilmaganligidan deb bilmayman. Bilgan bo'lsa ham har xil sabablar bilan o'zini munosabatini bildirishlikdan uzoqroq turgan bo'lsa kerak. Lekin bu yerda sabzar bo'lardi, chunki biz bilmagan ma'lumotlar qo'shimcha bo'lib qolsa, biz uchun ham ilm bo'lib qolardi. Biz uchun takrorlash bo'lib qolardi. Mayli, nima bo'lganda ham bu haqda, ya'ni mashhar maydonida bo'ladigan voqelik haqida juda ko'p hadislar rivoyat bo'lganda, hozir yuqorida bir birodarimiz aytib o'tib ketdi, u kunda shunaqa yalang'och holatda turishligi. Endi bular hammasi qiyomat kungi bo'ladigan voqeliklar. Lekin men savolim qiyomat kuni qanday voqelik bo'lishligi xususida emas, ko'proq Alloh taolo bizdan nimani haqida so'rashligi haqida bo'lganida, u ham zaruriy ilm, ya'ni ertangi kungi bizni hayotimizni qanday davom etishligini bilishlik albatta hammamiz uchun manfaatli. Undan tashqari Alloh taolo bizdan nimani so'raydi degan savolga diqqatimizni ko'proq qaratishimiz kerak. Aynan mana shu haqida ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan sahobalar so'rashgan, sahobalarga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam javob bergan bir qancha hadislar rivoyat bo'lgan. Yoki Alloh taolo Qur'oni Karimda bunga ishorat qilib o'tadigan bir qancha oyatlardan. Umumiy xulosalar shunday narsaki, masalan men bir hadis ila aytib qo'ymoqchiman. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat bo'ladigan bir hadisda aytadilarki, inson, ya'ni banda qiyomat kuni Alloh taoloda oldida 4 narsadan so'roq qilinmagicha oyog'i yerdan qimirlamaydi, ya'ni o'rnidan qimirlamaydi. Ya'ni Alloh taolo shuni narsalar haqida so'rab bitmagicha u hech qayoqqa ketmaydi. U Allohning oldida shu so'roqlarga tayyorlanib turadi, toki shu so'roqlarga javob berib bitmagicha degan ma'noda keladi. Shulardan birinchisi, Alloh taolo so'zi bizga berilgan umrni qanday o'tkazganligimiz haqida so'raydi. Ya'ni hadis shunga dalolat qiladi. Birinchi so'raladigan narsa insonga berilgan umrdan so'raladi. Bu masala hammamizni sal ogoh qilish kerak. Chunki hammamiz o'zimizni o'tgan umrimizni sarf hisob qila olmaymiz. Chunki holatimiz u yoshligimizdan eslay olmaymiz voqealarni. Buni taqqoslashimiz kerakki, Alloh taolo Qur'oni Karimda o'zi marhamat qilib aytdiki, men insu jinsni faqat o'zimga ibodat qilishlik uchungina yaratdim dedi. Demakki, bizga berilgan bu dunyodagi umr Allohga toat, ibodat qilib yashashlik uchun berilgan ekan. Qiyomat kuni demak so'ralganda aynan shu xususda so'rar ekan. Ya'ni siz bilan bizga berilgan asha 50 yildir, 70 yildir, 10 yildir, 20 yildir farqi yo'q. Har kimimizga har xil miqdorda belgilangan.
Kimki ashu o'zi belgilangan muddatda umr kechirgan bo'lsa, o'zini umrini bir sarf hisob qilish kerakki, Alloh taologa ibodat uchun qancha umrini sarf qildi, ya'ni umrini nima ishlarga sarf qildi. Umrini bunday taqvislar o'ylab ko'rsa, asosiy qismini dunyo, ya'ni o'zi uchun bu dunyoda shart-sharoit yaratishlik ustida harakat qilganini ko'ramizda, hammamiz ham shu tom ma'noda. Endi mana shu qilayotgan, ya'ni umrimizni sarf qilayotgan narsalarda sarf hisob qiladigan bo'lsak, shuni ichidan Allohni rozi qilishlik uchun nima ishlar qildik-ku, shu umrimizni Alloh yo'lida nimalarga sarf qildik degan narsani har kimimiz o'zimizni hayotimizni analiz qilishlikka imkoniyatimiz bor. Bir o'ylab ko'rishimiz kerakki, agar Xudo mendan shu umringni senga berilgan 50 yillik umrni nimaga sarf qilding desa, ha Robbim, men seni yo'lingda ilm o'rgandim yoki odamlarga seni diningni yetkazdim, o'zim toat ibodatda bo'ldim deydigan bir arzigilik, bir shu umrimizni mana shu narsalarga sarf qildim deyishlikka yaroqli bo'lgan bizda bir hujjat bo'lish kerak-da. Jo'lla so'z emas, u kuni tilimiz yolg'on gapirolmaydi, aldab Alloh taologa qilgan amalimizni bo'yab ko'rsatolmaydi. Tilimiz o'zimizga quloq solmagan holatda borini bordek aytib qo'yadi. Shu kunga bizni asha tayyorgarligimiz bormi o'zi? O'zimiz umrimizni Alloh qasd qilgan maqsadda to'la foydalanishlikka intildikmi yoki shunaqa buzuq, fahsh ishlar bilan, aysh ishrat bilan o'tkazib yubordikmi degan narsani ustida o'zimiz sarf hisob qilishimiz kerak. Ikkinchi so'raladigan narsa yigitlik, ya'ni navqironlik mahalimizda, mayli ayollar bo'lsa ham, erkaklar bo'lsa ham, o'zini haligi 4 muchali sog' nima ishni qilaman desa qilishlikka qudrati yetadigan, shunaqa haligi bosh muammosi bo'lmay, salomatchiliklari o'zini qo'lida bo'lgan shunaqa navqiron mahalada shu navqironlik voqeligini nima yo'lda sarf qilganligi haqida Allohga hisob kitob beramiz ekanda. Ya'ni inson 50 dan 40 dan o'tganda, ko'pchilik 50 dan o'tgandadir, o'zi kasalliklarga chalinib, bir pochkasi yoki yuragi yoki boshqa tomonlari unga o'limni eslatish boshlangan mahalada, ya'ni o'lim ostonasiga yaqinlashayotganligini his qilgan, hayotdagi orzulari orqada qolgan, ya'ni katta bo'lsam manaqa qilaman, anday bo'laman, biznesmen bo'laman, rahbar bo'laman degan orzulari hammasi tashqarida qolib ketgan. Endi o'sha kelajakda faqat bolalarini rozi qilib, nevaralarini uylab joylab olsam degan orzudan boshqa orzu qolmagan. Shunaqa davrga kelgandagi davrda, ya'ni o'limga yaqinlashganligini his qilgan mahalida qilgan Allohga iltijolari, toat ibodatlaridan ko'ra hayotda rosa noqiron bo'lib, butun maqsad, orzu, havaslari oldida bo'lgan mahalada umrini, ya'ni yoshligini Allohning roziligi uchun sarf qildimi yoki yoshligida maza qilib o'ynab kulib yurib oldimi? Dardi hayoli faqat chiroyli qizlar o shunaqa buzuqchilik, diskoteka, aysh ishratlar bilan umrini o'tkazdimi? Mana shu masalada, ya'ni yoshligimizdagi navqiron mahalimizda qilishlikka qodir bo'lgan hamma ishni qilaman desak udda qila olmaydigan davrimizda Alloh yo'lida nima ish qilganligimiz haqida so'ralamiz. Uchinchisi, bergan Alloh taolo bizga bergan rizq, mol, dunyo haqida so'ralamiz. Buni o'zimiz mehnat qilib topib oldik desak ham, o'zi asli bu dunyoda hammasi Robbimizni o'zini ixtiyoridagi, Robbimizning mulki. Uni bizga omonat qilib vaqtinchalik foydalanishlik uchun berdi. Go'yoki qo'shni sizga velosipedini bir yerga borib kelishlik uchun men so'rasangiz, men meni borib kelaring deb bersa, undan maza qilib foydalanib, xotirjam borib kelganingiz singari bu dunyodagi mol mulkka sizga shunaqa ba'zi bir qulayliklarni berishlik uchun Alloh taolo tomonidan berilgan. Endi asha Alloh bergan narsasini hammamiz nafsimiz yo'lida sarf qildikmi yoki Robbimizni rozi qiladigan, Robbimiz uchun ham bir ozmi ko'pmi mol dunyomizdan ajratdikmi?
Ya'ni miskin beva bechoralardan xabar oldingmi? Allohning yo'lida sarf xarajat qildingmi? Ya'ni masalan Allohning dinini oliy qilish yo'lida qanchalik darajada o'zimizni topayotgan kasbkorimizdan ajrata oldik? Xudo yo'lida. Chunki Alloh taolo insonlarga, ya'ni mo'minlarga sizlar molinglar bilan, joninglar bilan Alloh yo'lida jihad qilinglar deyapti. Siz qanchalik darajada molingiz bilan Xudoning dinini oliy qilishlik uchun sarf xarajat qildingiz? Qanchalik atrofdagi beva, bechora, miskinlarga Alloh roziligi uchun yordam berdingiz? Ya'ni Alloh taolo o'zi sizga bir vaqtinchalik ishlatib turishlik uchun, foydalanishlik uchun bergan rizqdan Robbiz yo'lida, Robbiz ko'rsatgan, men menga seni beryapman rizqni, shundan palon yerlarga sarfla deb aytgan, tavsiya qilgan yerlariga sarf qildingizmi yoki boriga xursand bo'lib, hammasi o'zimniki bo'ldi deb aysh ishrat bema'ni na diningizga, na oxiratingizga foyda bo'lmaydigan yo'llarga sarf qildingizmi? Qiyomat kuni so'raladigan 3-masala shu mol dunyodan bo'ladi. 4-masala bu bizga berilgan ilmdan bo'ladi. Ya'ni hadis shunga dalolat qiladiki, siz bilan bizga Alloh taolo aql berdi. Bizni hayvon qilib yaratib qo'ymadi. Hamma qator qo'shib oqayotgan massaga qo'shilib, qayoqqa ketayotganini, nimaga ketayotganini ham qaramay hayotini o'tkazib yuborishlik bu hayvonlarga xos. Ba'zi birodarlarimiz aytib qoladi, nima uchun yashayapsan sen? Men bola chaqa boqish. O, it ham yashayapti bola chaqa boqish uchun. Bola chaqalarga insondan ko'ra mehribonlik qiladi itlar. Itlar bolalarini ko'chalarga, qaristonlarga go'daklarni tashlab ketib qolmaydi. Tug'ib qo'ydimi? Qodir bo'lganicha shuni boqadi. Alloh taolo uni zimmasiga yuklab qo'ygan. Shu bolalarini himoya qilishlik uchun jonini fido qilishlikka tayyor bo'ladi. Hamma hayvonlar bir xil. Bola chaqa uchun boqishlik uchun aql kerak emas. Hayvonda aql yo'q, lekin ular ham bola chaqa boqaveradi. Lekin bola chaqa boqishlik uchun emas, umrimizni Allohning yo'lida, Alloh bergan aqlimizni Allohning dinini oliy qilishlik yo'lida ilm o'rganishlik bilan, o'rgangan narsalarimizga amal qilishlik bilan, o'zimiz amal qilgan narsalarni, ya'ni bilgan narsalarimizni boshqa birodarlarga yetkazishlik bilan, ularni ustida amri ma'ruf nahi munkar qilishlik bilan mana shu narsalarga sarf qilsak ilmimizni, Alloh taolo bergan aqlni, Alloh taolo qiyomat kuni bergan hisoblarga ozmi ko'pi bizda javob bo'ladi. Ya'ni biz demakki mana shu va bunga o'xshagan boshqa hadislarda dalolat qiladigan bir qancha narsalarga qiyomat kuni ertaga albatta ro'bara bo'lamiz ekan. Mana shuning uchun bu dunyoda shu ro'bara bo'lganimizda Allohning oldida yuzimiz yorug' bo'lishligi uchun tayyorgarligimizni qilib qolishimiz kerak-da. Mayli birodarlar. Assalomu alaykum yana bir bor. Muxlis aka, ba'zi bir narsalarga savol bersam maylimi? Hozir birodar meni birov chaqirib qoldi, hozir 1 minut. Muxlis aka, nima bo'ldi? Vaqtingiz bo'shadimi aka? Ha, bo'shab qoldim. Beravering-chi, biz javob beramiz. Xo'p, bugungi kunda holatda aytadigan bo'lsak, masalan, amr ma'ruf nahi munkarni bunda olib qaraganda hammasi endi amr ma'ruf nahi munkarga taalluqli bo'lib qolyapti. Hozir siz nima qilayotgan narsa 4 ta narsa amr ma'ruf, ya'ni Alloh taolo ham bu yerda amr ma'ruf nahi munkar qilyapti, to'g'rimi? Bugungi kunda mana ustimizdagilarni amr ma'ruf nahi munkar qilishlikdan so'ralamizda, to'g'rimi? Ya'ni boshqaruvda turganlarda bizni ustimizda jamki musulmonlar ustida qilayotgan zulmga sherik bo'layotganlarda shularga eslatma bermaganligimizdan ham so'ralamizmi? Ha birodar, albatta. Amri ma'ruf Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zi muborak hadislarda aytdi-yu, kimki bir munkarni ko'rsa, uni qo'li bilan o'zgartirsin dedi. Endi bu hadisdagi qo'ldan murod ko'proq kuchga ishorat qilgan. Siz bilan bizni qo'limizda bugungi kunda unaqa quvvat yo'q. Rahbarlarda kuch bilan munkardan tiyib qo'yishlikka, ya'ni ularda noshariy qilayotgan zulmlarini tiyib qo'yishlikka siz bilan bizning imkoniyatimiz yo'q.
Lekin atrofimizda jamiyatda yashayotgan oshna og'aynilarimiz, qo'ni qo'shnilarimiz yoki shunga o'xshagan bizni kuch-quvvatimiz yetadigan yoki o'zimizni oilamizga aloqador insonlar, aka-ukalarimiz, farzandlarimiz ular munkar ishlarda sodir qilsa, ularda o'sha kuch bilan qo'lidan ushlab to'xtatib qo'yishimiz kerak. Bu Alloh harom qildi degan. Lekin davlat rahbarlari yoki ustimizdagi shunaqa quvvat ahllari shariatga teskari ishlarda qilsa nima qilishimiz kerak desa, ularni kuch bilan tiyib qo'yishlikka qodir bo'lmaymiz. Shuning uchun ularni til bilan, ya'ni qilayotgan ishi harom ekanligini, ular qiyomat kuni elini ustida javob berishligini, shuning uchun elga qilinayotgan har bitta narsasida qiyomat kuni qattiq hisob bo'lishligini, noshariy ishlarini shariatga muvofiq bo'lmayotganligini hujjat dalili bilan ularni muhosaba qilishimiz kerak. Bunga shariatimiz buyurdi. Hatto buni darajasini, ya'ni savob darajasini jangda jihod qilgan shahidni darajasidan balandroq qo'ydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zining muborak hadislarida shu amri ma'ruf nahiy munkar qilib, ya'ni sultonni yaxshilikka chaqirib yomonlikdan qaytarganligi uchun shu sulton tomonidan qatl qilingan inson shahidlarda ham sayyidi bo'lishligi, ya'ni ularning ichida ham eng darajasi baland maqomda bo'lishligini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdi. Bu hadis bizga nimani dalolat qiladi desa, demak ustimizda turgan odam hokim bo'ladimi, xavfsizlik xizmati bo'ladimi yoki militsiya ishlaydigan, ya'ni ichki ishlarda ishlaydigan insonlar bo'ladimi, ulardan qat'iy nazar ustimizda hukm yuritib yoki hukmni tatbiq qilib turgan insonlarning hammasini o'zlariga yarasha qilayotgan gunohlarida amri ma'ruf nahiy munkar qilishlikka shariat bizni zimmamizga yuklaydi. Buni vojib qiladi. Bu ixtiyoriy masala emas. Qodir bo'lganimizcha, ya'ni eng istagi eng oxiri agar so'z bilan aytishlikka ham qodir bo'lmasang, uni gunohini, ya'ni munkar zulmlarini tasdiq qilma, ya'ni uni u yerdan ket degan ma'noda uni tasdiq qilmaslikka. Boshqa hadis shunga dalolat qiladiki, kimki ularda zulmlarini tasdiq qilsa, ya'ni unga indamay ergashsa, ya'ni ustiga tatbiq qilinayotgan noshariy harom masalalarga hech qanaqa o'zini munosabatini bildirmay ergashsa, ularda Alloh taolo o'sha qattiq malomat qilib, ular hatto duo qilsa duolarini ijobat qilmasligi haqida bayon qilganda, ya'ni shariatimizdagi ko'rsatmalar shunga dalolat qiladi. Albatta ustimizdagi yetakchi insonlarni bizni ustimizga tatbiq qilayotgan harom ishlariga sukut saqlamaslik kerak. Qodir bo'lganimizcha ularni munkardan qaytarishlikka intilishimiz kerak. Alloh a'lam. Rahmat aka, Alloh rozi bo'lsin. Mana hozir bitta video turibdi. Abror Muxtor Ali domla chiqib aytyapti. Domla desak endi o'tarni qo'yib qoladi-yu. Muhabbatga ayol kishiga qo'ygan insonni Alloh taologa muhabbati bo'ladi deyapti. U muhabbatsiz inson bo'lmaydi. Shuning uchun u ayol kishini sevishli, Xudoni sevishlikka yo'l bor degan ma'noda endi hukm beryapti-da. Endi shariatda nima desa bo'ladi? Alloh taolo bu shayton yo'li deb qaytarib turib, uni harom deydigan hukmni halollab turib Alloh taologa sekin burib qo'yapti-da. Mana bunaqa ustimizda turgan o'zini domilla degan nimalarga qanday munosabatimiz bildirsak bo'ladi? Endi birodar, hozirgi siz aytganingiz xususida men bilan munosabat bildirolmayman. Sabab uni nima maqsadda aytganligini, aynan nima degan lafzlar bilan ifoda qilganligini bilmayman. Abror Muxtorni chunki suhbatini eshitmadim. Lekin sultonni haq yo'lda yurishligi uni qavmi uchun bitta ne'matda ulug'. Ya'ni Alloh taoloning hadlarini omonat bilan, adolat bilan o'zini qavmiga tatbiq qilayotgan bo'lsa,
uni natijasida jamiyatda zulm ko'tariladida, insonlarni bu dunyosi ham obod, shunaqa bir adolatli jamiyatga aylanadida. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgandek, hech kim hech qanaqa xatar, muammosiz, xotirjamlikda yashaydigan hayot barpo bo'ladi. Agar sulton shariatga muvofiq Allohning hadlarini yerda ijro qilayotgan bo'lsa, uni sahobalar boshidan o'tkazgan. Bu haqida bir qancha hadislar bor. Masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vaqtiki shunday kunlar keladiki, bir ayol tuyani ustida haj safariga chiqsa, unga yo'lda xatar faqat bo'ridan bo'lgan xatardan hijolat bo'ladi. Ya'ni unga faqat hayvonlar, yirtqich hayvonlarda xatarigina bo'lib qolishi mumkin. insonlardan zulm ko'rmay xotirjam ketaveradi degan ma'noda hadis rivoyat qilinadi-da. Ya'ni bundan murod nima bo'ladi desa, saltanatda agar to'la shar'iy qoidalarga amal qilinsa, shunaqa adolatli muhit barpo bo'ladiki, unda hech kim bir-biriga zulm qilmaydigan, hamma bir-biriga izzat ikrom bilan to'g'rima-to'g'ri munosabatda bo'ladigan shunaqa bir adolatli jamiyat paydo bo'ladi-da. Endi sulton shu ishlarini o'z zimmasiga yuklangan, Alloh taolo tomonidan yuklangan mas'uliyatlarga xiyonat qilsa, ya'ni Alloh had emas, o'zini nafsidan kelib o'zi xohlagandek jamiyatni ustida qarorlar qabul qilishni boshlasa, unda nima bo'ladi desa, unda jamiyat aynishni boshlaydi. Shunda Alloh taolo ularga qo'riqchi qilib ilm ahllarini qo'ygan. Ya'ni sulton nafsidan kelib chiqib yoki boshqa bir sabab bilan, ya'ni majburlikdandir yoki boshqa sabablar bilan, dunyoviy sabablar bilan haqdan yuz o'girib ketib qolishi mumkin. Chunki u insonning xilqatida bor xato, gunoh qilishlik. Lekin shu xato, gunoh qilayotgan mahalida olimlarni zimmasiga Alloh taolo shu narsani yuklaganki, ularni o'sha olim, ya'ni ilm ahllari boshqalardan ko'ra voqeligini, uni xato qilayotganligini oldindan his qila olganligi uchun shular ularga to'g'ri yo'l ko'rsatish kerak edi. Ularni qilayotgan ishlaridan nasihat qilish kerak. Agar gapga unamasa, ularni o'sha Allohdan qo'rqitish kerak. Unda ham unamasa, odamlarga lavqal eslatib qo'yish kerakki, mana bu diniga xiyonat qilishni boshladi. Ogoh bo'linglar, shuni aytganini qiladigan bo'lsanglar, ya'ni mana shu aytgan qarorini bajaradigan bo'lsanglar, sizlar ham uni orqasidan Alloh oldida qaro yuzli bo'lasizlar deb odamlarni bu narsadan ogoh qilish kerak. Ya'ni olimlarni ham Alloh taolo o'ziga yarasha zimmasiga shunaqa mas'uliyatlarni yuklaydi. Endi sulton aynisa, olim o'ziga zimmasiga yuklagan vazifani bajarmay sultonga maddohlik qilishni boshlasa nima bo'ladi desa, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ikki toifa inson agar adashsa butun qavm adashadi dedi. Ya'ni sulton va olimlar. Bular adashadigan bo'lsa, butun insoniyat, ya'ni sulton xato yo'lda boshlaydi. Uni ko'rishi mumkin bo'lgan ilm ahllari diniga xiyonat qilib, uni xatolarini tasdiq qiladi, to'g'ri deb. Bu hali omma odamlar shu olimni, sultonni gapiga kirib, haq yo'ldan botil yo'lga adashib ketadi. Buni tarixda juda ko'p misollari bor. Masalan, Alloh taolo Qur'oni Karimda Yahud va Nasoro qavmini juda ko'p oyatlarda adashganligi haqida bayon qilgan. Ularda adashganligiga sabablarni ham ba'zi bir mohiyatlarini Alloh taolo Qur'oni Karimda bayon qilib berdi. Masalan, Yahudlarni haqida kelgan Alloh taolo Qur'oni Karimda oyatda aytadiki, ular deydi, bir-birini deydi, yaxshilikka chaqirib yomonlikdan qaytarardilar. Ya'ni ularga Alloh taolo xuddi musulmonlarga Qur'onni bir ulug' ne'mat, yo'l ko'rsatuvchi nasihat qilib bergan singari, ular ham Alloh taolo tomonidan berilgan kitob bor edi, ya'ni Tavrot. Shu Tavrotda kelgan hukmlarga zid ishlarni qilishni boshlasa, ularga nima qilar edi? Ularni nahiy munkar, ya'ni yomon ishlaridan, Tavrotda qoralangan ishlaridan qaytarar edi.
Lekin qaytishmasa nima qilar desa, hech narsa bo'lmaganda aytib qo'yib, ertasi kuni aka-uka bo'lib, bir-biri bilan apoq-chapoq bo'lib hayotini davom ettirib yuraveradi. Keyinchalik Alloh taolo ularning qalblarini bir-biriga urib, ya'ni ularda o'sha narigilarda shunaqa qorayib ketgan qalbi singari, bularda ham qalbini qoraytirib tashaganliklarini va hammasi Alloh taoloda bir xil gunohkor bo'lganliklarini aytadi. Ya'ni o'sha amri ma'ruf nahiy munkar qiluvchi zotlar kimlar desa, o'sha voqelikda, ya'ni xato ketayotganligini tushunib yetadigan ilm ahllari. Shu yerda bitta narsani biz yaxshi bilishimiz kerakki, ilm ahli deganda ijozat berilgan odamlar hozirgi kunda bayon qilinyapti-ku, ijozang bormi deb bir narsani gapirsanglar, nahiy munkar qilsanglar, ijozang bormi deyapti-ku. Bu ijozat berilgan insonlar qiladigan ish emas. Bu yerda olimlar deyilayotgan narsadan nima murod? Butun fiqh ilmlarini suv qilib ichib yuborgan odam bo'lishligi mumkin. Lekin u agar nahiy munkar qilmayotgan bo'lsa, odamlarni yaxshilikka chaqirmayotgan bo'lsa, olim emas u. Alloh taolo aytayotgan olim sifati yo'q unda. Ya'ni olimlar deyilayotganda Alloh taolo asnaqa ularda asnaqa eldi orasida Alloh taoloni, ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ishlarini davom ettiruvchi shunaqa insonlar sifatida bayon qiladi-da. Shunday odamlar borki, ular ehtimol Qur'on o'qishni ham tuzuq quruq bilmas. Lekin bitta hukmni biladi. Ko'p hukmni bilmasa ham Alloh buyurgan bitta hukmni biladi. Shu hukm bajarilmayotgan bo'lsa, odamlardan, atrofidagilardan yoki ilm ahllaridan yoki hukm ustida turgan insonlardan shu hukmni qilmayotganligi haqida nahiy munkar qiladi. U asha hukmni ustida olim. Chunki u biladi, olim degani biluvchi degani. U masalan tahoratga aloqador bitta hukmni bildingiz, shu tahoratga aloqador shu hukmni ustida siz olimsiz. Namoz o'qish kerakligini bildingiz, demak siz asha sohada namozni qanday o'qish, tartib, qoidasi ikir-chikirigacha bilmasangiz ham namoz o'qish kerakligini bilasiz. Siz shundan mas'ulsiz. Shu odamlarga, Alloh taolo senga namoz o'qishlikni buyurgan. Qanaqa qilib o'qiyman desa, bor domladan borib so'ra desangiz ham, loqal mana shuni ustida ularga amri ma'ruf qilishingiz kerak-da. Xuddi shunday o'sha ilm ahllari deyilayotganda biz hali faqat ijozasi bor odamlarni tushunib olmaylik. Bir shar'iy hukmni bildikmi, ustimizga tatbiq qilinayotgan yoki amal qilishimiz kerak bo'lgan odamlar amal qilmayotgan, Alloh taoloning bir buyruq qaytaruvini bilsak, mana shu narsani shar'iy hukm ekanligini tiniq tushuna oladigan bo'lsak, shuni bilgan yerimizgacha, tushungan yerimizgacha odamlarga yetkazishlikka, avvalo o'zimiz amal qilishlikka, keyin amal qilgan narsalarimizni boshqa insonlarga yetkazish. Qilmayotgan insonlar agar dinsiz bo'lsa yoki u sohadagi ilmni bilmasa, ularga haqiqatni bayon qilib berish bilan, yo'q agar ular musulmon bo'lsa, shu ilmni bilsa o'zi, ya'ni namoz o'qish kerakligini bilsa-yu, namoz o'qimayotgan bo'lsa, ularni nahiy munkar amri ma'ruf qilib, ya'ni ularni Xudodan qo'rqitib, sen musulmonsan, sen namoz o'qigin, diningga, ya'ni o'zingni musulmonligingga bir sadoqat bilan turgin, omonatga xiyonat qilmagin deb ularda amri ma'ruf nahiy munkar qilishlik. Nafaqat olim ahillarni, hamma bilganlarimiz siz bilan bizga ham tom ma'noda taalluqli.